پولکوب بازه هم جدیم زور بله هت دوستlar پولکوب بازه مم ماین بامیده پولکوب بازه هم مثلا یهش کرده پولکوب بازه شی یورشیده پولکوب بازه آتانی نمیان سورسه خیمه آتسه خیمه آب کشیم که اینطوره السلام علیکم السلام علیکم اهل یوتیوب جدی که بودن من که تلفن کرده کمی تر یازده آی بیه که شو 5000-6000 دلار پولم بار 10000 دلار پولم بار نمی بیزنس کسیم یورده خیس بیزنس کسیم یهش بولاده دوستlar aynan hozirgi paytda O'zbekistonda eng zo'r bo'layotgan bizneslardan bittasi zamonaviy kasb blogerlik bo'ladi. Agar siz ham blogerlik orqali mana bunday knopkalar olib, oyiga 1000 dollardan 4000, 5000 dollargacha daromad qilmoqchi bo'lsangiz yoki o'z biznesingizni ijtimoiy tarmoqlarda, YouTube'larda reklama qilmoqchi bo'lsangiz, bizni onlayn blogerlik kursimizga qo'shiling. Bu kursga qo'shilish pastki nomerga aloqachisiz, inshaalloh siz ham mana bunday knopkalar olib, oyiga 3-4000 dollar daromad qilsangiz bo'ladi. Ishlab chiqarish ishlab chiqarishda ham aynan qurilish sohasiga tegishli ishlab chiqarishlar. Chunki hozirgi paytda hamma shaharda mana misol uchun men hozirgi paytda Namanganda turibman, Namangan City qurilyapti. Bizda Farg'onada Eko shahar qurilyapti. Sizlarda shaharlaringda qanaqa shahar qurilyapti? Kommentariya yozib qoldiring. O't nimaga Surxondaryoga Termizga borsam Termiz City qurilayotgan ekan. Sizlarda ham City qurilyaptimi yo'qmi? Kommentariya yozib qoldiring. Bugun sizlarga aynan qurilish sohasi bo'yicha Travitin ishlab chiqarish biznesini to'liqroq ma'lumot 100% ochib beraman. Ko'p odam kommentariya yozadi, odam sirini aytmaydi, nimasini aytmaydi. Yo'q, men shunaqa joyga keldim. Mana shu insonga qancha ko'p odam Travitin ishlab chiqarsa, shuncha ko'proq foyda qilarkan. Bu endi nechpul qancha foyda qilsa bo'ladi? Qanaqa sharoitlar kerakligini mana Bilolxon akam o'zlari aytib beradilar. Assalomu alaykum. Bilolxon aka, mana 5-6 ming dollar bilan boshlasa bo'ladi deb. Necha pul bilan bu biznesni boshlasa bo'ladi? Aka, o'rtacha boshlanishiga 6 ming dollar bilan boshlasa bo'ladi. Bizda o'sha oborudovaniyani 2 ming dollarga sotib olishsa, biz olib borib, o'rgatib, o'sha yerda ishlab chiqarishni ko'rsatib qo'yamiz. Aga, ya'ni 3 ming, 3.5 ming xomashyoga bo'lsa, ishlarni boshlab rivojlantirib olsa bo'ladi. Abarudoniyaga kelganda mana shu ikkita abarudoniya mana shu xolosmi yo boshqa yana abarudoniyalar bormi? Yo'q, ayish abarudoniya. Abarudoniyani ko'rsatib boraman do'stlar, mana hozir ishlab chiqarishyapti sexda. Ichkari shovqin bo'layotgan uchun kirmayapman. Bitta mishalka o'zini maxsus haliga o'sha tishlari bilan qilingan mishalkasi. Bor yaqinroq olaring, siz ko'rsatib beraveringiz mishalkani. Mana mishalkasi. Keyin bu tomonda yana o'sha nima mana shu mishalkasi bo'ladi do'stlar. Bu tomonda mana bu tomonni ko'rsating. Bu tomonda o'sha maxsus qo'shiladigan o'zining kimyoviy moddalari. Moddalar qo'shilgandan keyin mishalkada stylus tayyor bo'lgandan keyin shu bo'ladi. Faqat chiqaring endi. Ya'ni bizaga mana shu abarudoniya kerak. 380 tok kerak ishlab chiqarish uchun. Endi mana bitta xonani ko'ryapmiz. Xona taxminan shu 5 ga 3.5 bo'lsa kerak. 5 ga 8 metrli xona. 5 ga 8 metrli xona. Ya'ni kichkina uy sharoitida ham qilsa bo'lar edi. Sharoitda qilsa ham bo'lar edi. Shovqini menimcha endi ja uncha katta emas. Yo'q, unaqa qo'ni qo'shnilarga ta'sir yetkazadigan darajada emas. Xo'p, batis skelet ekan-a? Skelet. Bu tayyor bo'lgan mahsulot skeleti. Bunisi kattaroq ekan naringa nisbatan. Bu kattaroq. Xo'p, yana 3-chi skelet bordilar, 3-chi skelet serio. Xomashyo. Xomashyo deb bitta ko'rsataylik. Qumi turadigan xonamiz bo'ladi. Bu mana mana shu yerda o'sha travertin toshlari nimalari shu yerda turadimi aka? Ha, shu yerda turadi. Travertin qumlari shu yerda turadi. Mana ko'rsating, nechiga necha bu xona aka? Bu xona 7 ga 5. 7 ga 5. Ya'ni bizda agar 3 ta xonamiz bo'lsa, 380 tokimiz bo'lsa, bemalol ishlab chiqarish boshlasa bo'laveradi. Ha, oilaviy korxona qilib, uyda ishlab chiqarsa ham bo'laveradi boshlanishi. Oilaviy korxona qilib. Aka, endi eng mana shu baqvat bo'laveringlar, mana shu trading oldi. Eng qiziq joyi bu bitta bizni paqir deyishadi. Toshkentda chelak deyishadi. Bohoda satil deyishsa kerak. Qaysi sizlarda paqir nima deyishadi? Bizda paqir deyishadi. Toshkentda menimcha chelak deyishardi. Satilni qayerda gapirishardi esimda yo'q. Qashqadaryo. Qashqadaryo. Bitta satildan necha pul qoladi aka mana shunda? Aka, bir paqirdan 25 ming so'm pul qoladi. Hamma rasxodlardan tashqari, ishchi, elektr, mahsulot, hamma narsadan. Soliqlar sof foyda. Soliqlardan tashqari. Soliqlardan tashqari. Tashqari 25 ming so'm bitta paqirni necha kiloli bu? Bu 22 kiloli. 22 kilolidan. 10 kilolarda necha pul qoladi? Ha, bular 10 kiloliklar, bular laklari. Laklari, lakida lakda 1
faqir lakdan 150 ming so'm qoladi. Lakida ko'proq qoladi. Lakida ko'proq qoladi. Lakida ko'proq qoladi. Xo'p, endi mana to'g'risini aytib ber. Bu ishlab chiqarishda hamma ham sirini aytavermaydi. Bu o'zidan ishlab chiqargan fasonlarmi? Ishlab chiqargan mahsulotda o'zini katalog qilib uni do'konlarimizga jo'natamiz. Ha, savdo do'konlariga. Ha, savdo do'konlarimizga klientlarga ko'rsatish uchun. Bo'ldi, hozir ofisga kiraylik. Bismillah. Xo'p, mana ular ham o'zlarining mahsulotlari endi bo'lsa kerak, deyman. Ha, o'sha o'zlar biz 6 xil brendda ishlab chiqaramiz. Aha. Mana hammasi o'zimiz mahsulotlarimiz etiketkalar. Etiketkalar. Xo'p, Bilolxonaki. Xo'p, buni ishlab chiqarish o'z aytganidek to'k. Endi bitta narsa siri yo'qotdan olinsa bo'ladi. Keyin sizga manfaat buni odamlarga o'rgatib sotishingizdan. Ana, ashi asosiy bizning fishkamiz. Oybeka, ashinda. Bizning asosiy maqsadimiz buni sotishdan maqsad, chunki sizni promotorlaringiz, anaqalaringiz ko'rishyapti. Bu shunaqa yurib turgan biznes bo'lsa, bu nimaga odam ko'paytirib, ya'ni sotdi degan savol tug'iladi hammada. Bizning asosiy maqsadimiz bizning birinchi o'zi ishlab chiqarishimiz trayerni qumini ishlab chiqazamiz biz. Trayerning o'sha trayerningga ketadigan, jitk trayerning ketadigan 80% mahsulot o'sha trayerning qumi bo'ladi. O'sha trayerning qumini ishlab chiqazamiz. Biz klientlarga buni yangi ishlab chiqaruvchilarga o'rgatishimizdan maqsad qancha masalan bizdan texnologiyani sotib olib, qancha ular ishlar yursa, bizga yana daromad keladi. Chunki biz qumimizni ularga sotamiz. Biz hozirgi kunda o'sha O'zbekistonda eng brend bo'lgan kompaniyalar Marjon Moldings, Dekoart, Sopsan, Silikot, mana o'zimiz Vodiyda eng brend kompaniyadan Vodi, Movi kompaniyalarga trayerning qumini yetkazib beramiz. Shu sababdan biz yana o'zimizga trayerning qumimizni savdosini, obyomini ko'tarish uchun hozirgi kunda o'zimizni o'sha eng zo'r texnologiyamizni sotdi, retseptlarimizni berdi. Biz okay, temirchi emasmiz. Stonni yasab, sotib ertaga qolib ketadigan. Biz biznes motivator emasmiz. Biznes o'rgatib qo'yib, ana qiladimi? Biz haqiqiy o'sha biznes ichidagi odammiz, biznes o'rgatib qo'yuvchi odammiz. Biz ertaga bizdan texnologiyani sotib olishgandan keyin o'shalarning ishlari yurib ketishini tarafdorimiz. Qancha ularning ishlari yurgungacha biz yordam beramiz, aloqada bo'lamiz. Bundoq qiling, bundoq qiling. Mana yangi rang chiqdi. Masalan, marketing anaqalarda o'zimizni qo'llab keltgan o'z strategiyalarimizni tushuntiramiz. Aka, bozor kirish uchun bundoq qiling. Mana sharoitda do'konchilar bilan gaplashing deb turib, ularni qancha yurib ketsa, shuncha bizga foyda. Sababi, biz o'sha O'zbekistonda lider anaqalarga qum yetkazib berib turgan kompaniyalardan bittasimiz. Ha, demak, yangi umuman biznesni tushunmagan, qanday qilib bozorga kirishni bilmaganlarda ham o'shunga yordam qilib ilm berasizlar. Ilm beramiz. O'zlaring qanday qilib bozorga kirgansizlar, qanday sotishni yurgizganingizni uni ham o'rgatasiz. Mashinani ham o'rgatamiz. Mashalloh, vobshe zo'r. Ya'ni demak, 6000 puli bo'lsa, demak, ish yurib ketish aniq. To'g'ri bo'lasan. Inshaalloh. Xo'p, endi aka savol, mana Sirioda faqat o'z nima Namangan bo'yicha ishlaysizmi, O'zbekiston misolchi? Yo, O'zbekiston, O'zbekiston bo'yicha cheklanmagan miqdorda Qoraqalpog'istonmi, Xorazmmi, farqi yo'q. Bu qo'shni davlatlarchi, qo'shni davlatlarga. Hozirgi kunda qo'shni davlatlardan o'sha Qirg'iziston o'z shahriga, Qozog'iston Chimkent shahriga xomashyolarimizni sotganmiz, tayyor mahsulotlarimizni Rossiyaga ham eksport qildikamiz. Eksport ham qilasizlar. Qilamiz. Mashalloh, vobshe zo'r. Xo'p, endi beriladigan savol ishchilar. Ularni ham olishni o'rgatasizmi? Ha. Masalan, necha kishi ishlaydi aka bunda? Hozir o'rtacha 2 kishi bilan 2 ta ishchi bilan ish boshlasa bo'ladi. 2 ta ishchi o'zi yetadi. Keyin masalan, obyomlarga qarab yana ishchi bo'lishaveradi. Bir kunda necha kilo chiqarsa bo'ladi aka? Masalan, necha paqir chiqarsa bo'ladi? Aka, 500 kilolik apparat bir chiqazganda 20 kilo chiqazadi. 20 ta paqirda chiqazadi. Shunda yarim soatda tayyor bo'ladi mahsulot. Bir kunda 300 ta, 350 ta paqirda 2 ta ishchi bo'lsa chiqarsa bo'ladi. Endi boshlanishiga 300 ta chiqarib birinchi sotmasa ham, kuniga 100-100 tani chiqarib sotishni boshlasa, keyin 3 oy bilan 6 oyda o'rtasi 100-300 taga chiqib olsa bo'ladi. Bo'ladi. Xo'p, zo'r.
Svet, su ham kerak bo'ladi aka? Ha, su kerak bo'ladi. Su kerak bo'ladi, gazchi, gazchi. Yo'q, gaz ishlamaydi. Qishda ham farqi yo'q. Yo'q, yo'q. Muzlama suv. Svet bo'lsa bo'ldi. Soxona so'rabsa ham chiqarsa bo'ladimi? Ha, ham bo'ladi. Lekin suv muzlama. Ha, qishda o'zini qo'shimchalari bor muzlamaslikka. O'shani qo'shib chiqasizlar. Chiqarsa bo'ladi o'shuni. Bo'laman. Xo'p, do'stlar, ko'p odam biznes so'raganda, ya'ni 6000 dollar pul sarf qilib nima biznes qilsam bo'ladi? 6000 dollar pul sarf qilib kuniga mana akamiz bilan hisoblaganimiz 2.5 milliondan ish yurishib ketganiga 7.5 million so'mgacha bir kuniga daromad qilsa bo'ladi. Oyiga minimalni hisoblaganingiz 50 dollardan bir eng kamida hisoblaganda oyiga 1.5 million dollar, zo'r ishlab hisoblaganda bemalol bir oyda 5000 6000 dollargacha daromad qilsa bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri, topsa bo'ladi. Hattoki mashalloh sarf qilgan pulni 3 oy ichida chiqarib olar ekan. Xudo xolasa inshaalloh o'zining harakatlariga qarab qazosi bo'ladi. Do'stlar, Bilolxon akamni nomerini ekranga yozib qo'ydim. Biz hozir joylashuvimiz Namangan shahri bo'ldi, nima? Namangan shahri, Mashhad kichik sanoat zonasi. Mashhad kichik sanoat zonasi, ekranning nomeriga aloqasini ham Bilolxon akam o'zlari javob beradi. Yana haliga berilgan negativ savollarga, bular sirini o'rgatmaydi, bular nima qilmaydi, nonini yarimta qilib, yo'q. Bular o'zlari travit ishlab chiqarib sotishadi, ko'rib turibsizlar, logotiplari necha xil, 4 xil, 5 xilda. Va bularda asosiy maqsadi travitinni ishlab chiqarib sotgandan ham ko'ra travitin ishlab chiqaruvchilarni ko'paytirsa, bularni katta joyda karyeralari bor, ya'ni tosh ishlab chiqarish zavodlari bor. Maqsad tosh ishlab chiqarish zavodda ko'proq shu travitin ishlab chiqaruvchilarga yetkazish. Shu maqsadda shuning uchun bemalol huquqiy murojaat qilinglar. Mana sizlarga haqiqiy keyin ustiga qurilishli biznesi hech qachon o'lmaydigan va hozirgi paytda menimcha travitin ham hammasi trendda bo'lyapti. Trendda bo'lib turgan mahsulot. To'g'risi, nima ham haligi ikki kabin, bir ikki kabin hammasi shundan qilinyapti. Hammasi shundan ketadi. Hammasi shundan ketadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.